Barchaga assalomu alaykum. Bugun tradingga bo'lgan ilk qadamimizni qo'yamiz va umuman olganda birinchi darsingiz bilan tanishtirib o'taman. Va bu darsda biz umuman olganda trading bu qanday kasb, tradingni qanaqa yo'nalishlari bor, tradingni o'zi qanaqa turlari bor, mana shu haqida batafsil ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Va birinchisi bu o'zi trading kursimizda bizani trading so'zi nimani bildiradi va trader o'zi kim degan savollarga javob berib o'tamiz. Trading bu savdo sotiq degani, ya'ni inglizchadan tarjima qilganda trader esa undagi savdogar. Traderlarni ikki xil turi bo'ladi. Birinchisi bu O'zbekiston tovar xomashyo birjasi, ya'ni haqiqiy birjada haqiqiy mahsulotlardan ishlaydigan traderlar va ikkinchi turdagi traderlar bu jahon birjasida raqamli mahsulotlardan ishlaydigan traderlar. Va bugun sizlar bilan biz mana shu ikkita tradingni turlari va yo'nalishlari haqida ma'lumot berib o'tamiz va o'rganamiz. Demak, birinchi turdagi trader qanday farq qiladi? Bu trader O'zbekiston tovar xomashyo birjasida faoliyat yuritadi. Qanaqadir korporativ yoki byudjet tashkilotlariga mahsulotlar kerak bo'lganda, u auksionlarda, tenderlarda qatnashib ushbu mahsulotlarni yetkazib berish imkoniyatiga ega bo'ladigan shaxs bo'ladi va bunday shaxs yuridik shaxs bo'lishi kerak, ya'ni qanaqadir firma bo'lishi kerak. Ikkinchi turdagi traderimiz esa bu jahon birjasida ishlaydi va jahon birjasidan ma'lum bir turdagi mahsulotlarni arzonroq oladi va qimmatroq sotadi. Endi jahon darajasidagi traderlar qanday yo'nalishlarda ishlaydi deydigan bo'lsak, hozir qisqacha tushuntirib o'taman. Bizda to'rt xil yo'nalishimiz bor. Birinchisi bu forex yo'nalishi, ikkinchisi bu kriptovalyuta yo'nalishi va uchinchisi fond bozori va tovar xomashyo birjasi. Va hammasi bilan ketma-ketlikda kirib chiqamiz. Demak, birinchisi bu forex birjasi. Forex birjasi bu o'zi nima? Forex birjasi bu jahon valyuta birjasi deyiladi. Oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, misol uchun sizni bank orqali qilayotgan operatsiyalaringiz, ya'ni dollarni ayniqsa oldi-sotdisi orqali siz mana shunday forex, ya'ni valyuta bozorida ayirboshlayotgan bo'lasiz. Faqatgina ko'pchilik ishlaydigan forex bozori bu eminda bu aynan jahon bozorida ishlashadi. Misol uchun qarang, forex yo'nalishda siz bankka bordingiz, 100 dollaringizni almashtirib oldingiz 1 million so'mga. Keyin ushbu 100 dollaringiz yana sizga kerak bo'lib qoldi. Yana siz bankka murojaat qilasiz va bankdan ushbu 100 dollarni almashtirgan narxingizda emas, balki qimmatroqqa sotib olasiz. Ya'ni o'rtacha 1 million 100 ming so'mga bo'lsin. Va aynan mana shu yo'nalish bu forex yo'nalishi deyiladi va o'rtadagi 100 ming so'm foyda bu aynan bankniki bo'ladi. Endi jahon darajasidagi traderlar ham forex yo'nalishida ishlashi uchun nechta davlat bo'lsa, har bitta davlatni o'zini pul birliklari bor va aynan mana shu pul birliklariga asoslangan holatda ular ko'plab valyutalarni oldi-sotdi qilishadi. Bu forex yo'nalishidan asosan jahon banklari yoki davlatning markaziy banklari foydalanib o'ziga kerakli bo'lgan valyutalarni xarid qilishadi va sotishadi. Qisqacha qilib aytganda, biz bu yerda valyutchik vazifasini bajaramiz va mana shu oldi va sotdidan qolgan farq bizning foydamiz bo'ladi. Endi haqiqiy forex bozoriga kirishingiz uchun sizga 50 ming dollar kerak bo'ladi va ushbu 50 ming dollar orqali siz qanaqadir mahsulotlarni olishingiz va sotishingiz mumkin bo'ladi. Biz o'z kursimizda mana shu barcha yo'nalishlari bilan tanishib chiqamiz va sizga foydali ma'lumotlarni ulashamiz. Endi bo'lmasa nimaga ko'pli forex yo'nalishiga 100 dollar bilan ham 50 dollar bilan ham kirishyapti deyishimiz mumkin. Ularga broker degan yuridik shaxs yordam beradi bozorga chiqishi uchun va mana shu broker sizni bozordan biron bir turdagi mahsulotni oldi sotdi qilishingizga yordam beradi. Ammo juda ham ko'pchilik ishlayotgan forex yo'nalishi o'zi aslida qanaqa? Ular ushbu mahsulotni sotib olmasdan uning narxini ko'tarilish yoki tushishiga bo'lgan future shartnomasini sotib olishadi. Qisqacha qilib aytganda, broker sizni bozorga olib chiqmasdan, broker sizga faqatgina bozorni ko'rsatib beradi va siz u yerda ma'lum bir turdagi mahsulotni narxini ko'tarilish yoki tushishiga future shartnomasini sotib olishingiz mumkin. Endi buni qisqacha qilib tushuntiradigan bo'lsam, misol uchun bizda dollar bor,
mana dollar bor va so'm bor. So'm bor. USD bu dollar kotirovkasi, USDC bu aynan so'mniki. Endi bizda 1 dollarimiz teng o'rtacha aytaylik 10 ming so'mga. Va forex yo'nalishida ko'p odamlar ishlayotgan ikkita tugma bo'ladi. Bu buy tugmasi va sell tugmasi. Buy tugmasini bossangiz, siz narxni tepaga ko'tarilishiga ishlaysiz. Ya'ni biz buy tugmasini bosdik va narx tepaga ko'tarilishiga ishlaymiz. Ya'ni misol uchun USD, USDC ya'ni 1 dollar 10 ming so'm hozirgi narx bo'lsa, agarda 1 dollarimiz bizni 11 ming so'm yoki undan baland narxlarda chiqib ketaversa, biz ana shuncha foydaga kiraveramiz. Endi agarda forex yo'nalishida bu narx, ya'ni 10 ming narx yuqoriga emas, balki pastga ketsa, pastga qarab ketganda biz minusga kiramiz, ya'ni biz zararga kiramiz. Demak, buy tugmasini bossak, tepaga ketsa bu plusda bo'lamiz, pastga ketganda biz minusda bo'lamiz. Va shu orqali biz bu yerdan daromad qilsak bo'ladi. O'zim ish faoliyatimni aynan mana shu forex yo'nalishidan boshlaganman, lekin bu yo'nalishdan chiqib ketganimga salkam 1 yil bo'ldi. Hozir ko'proq investitsion yo'nalishdaman va sizlarga ham shuni tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki forex yo'nalishida juda ham katta risklar bor. Siz ma'lum bir turdagi mahsulotni ko'tarilishiga future shartnomasi sotib olsangiz, uning narxi keskin tushib ketsa, siz osongina o'z mablag'ingizdan ayirasiz. Lekin bu yo'nalish haqida ham ma'lumot berib ketaman sizlarga, chunki aynan kursimizning maqsadi sizlarga tradingning barcha yo'nalishlarini ko'rsatish. Demak, buy tugmasini tushundik. Demak, narx tepaga ko'tarilsa plusda bo'lamiz, pastga tushsa minusda bo'lamiz. Keyingisi bu sell tugmasi. Sell tugmasi. Sell tugmasini bosganimizda biz pastga qarab ishlaymiz, ya'ni agarda narx keskin tarzda yuqoriga ko'tarilib ketsa, biz bu yerda teskarisiga zararda bo'lamiz. Pastga tushib ketsa, biz foydada bo'lamiz. Buni ikkalasini ham qanaqa qilib oddiy qilib tushuntirib bersam bo'ladi. Tasavvur qiling, siz 100 dollar sotib oldingiz 1 million vaqtda dollarning qiymati va u oradan vaqt o'tgandan keyin uning narxi 1 million 100 ming so'mga teng bo'ldi, ya'ni dollarning narxi ko'tarildi. Va biz buy tugmasini bosganimizda mana shunday orasidagi narxdan biz, ya'ni ko'tarilgan narxdan foyda qilishimiz mumkin. Endi sellda qanaqa qilib foyda qilishimiz mumkin degan savol tug'iladi sizlarda. Sellda biz bozorga kirib analiz qildik deb hisoblaymiz va o'zimizning analizimiz bo'yicha bir oydan keyin dollarning narxi tushib ketar ekan va biz do'stimizdan qarz olib turdik, ya'ni 100 dollar olib turdik va 100 dollarni bordikdi, darhol bozorga borib maydalab oldik, ya'ni 1 million so'mga maydaladik. Shundan so'ng oradan 1 oy vaqt o'tdi va 1 oy vaqt o'tgandan keyin dollarning narxi tushib ketdi. Agarda tushuntirib beradigan bo'lsam, bu yerda ko'ramiz, mana 1 dollarimiz 10 ming so'mga teng va do'stimizdan olgan 100 dollarimiz bizani 1 millionga teng edi. Endi oradan vaqt o'tdi, biz darhol pulimizni almashtirib oldik 1 million so'mga va 1 oydan keyin ushbu dollarni qiymatini narxi tushib ketdi. Ya'ni 100 dollar 500 ming so'mga teng bo'lib qoldi. Do'stimizga biz 1 oydan keyin ushbu 100 dollarni qaytarishimiz kerak edi va 1 oydan keyin biz bozorga bordik va bozorga biz 1 million so'm berganimizda yoki bankka murojaat qilib 1 million so'm berganimizda bank bizga 100 dollar va 500 ming so'm pulimizni yana qaytarib berdi. Nima uchun? Chunki dollarning narxi tushganini aytishdi va hozirda dollarning narxi 500 ming so'mga baholanayotganligini bizga ta'kidlab, qo'limizga 100 dollar bilan 500 ming so'm yana berdi. Endi biz ushbu 100 dollarni borib do'stimizga berdik. Do'stimiz bizdan mingdan ming rozi, bizda esa cho'ntagimizda yana 500 ming so'm foyda. Mana shunday tarzda biz qisqacha tushuntirib o'tsak bo'ladi.
Ve endi savol tug'ilishi mumkin sizlarda hayotda bizga do'stimiz 100 dollar berib turdi, lekin umuman olganda trading bozorida bizga kim 100 dollar berib turadi degan. Bu yerda biz aynan brokerdan ushbu pulni olamiz. Ya'ni bizga bu yerda broker pul berib turadi. Va bunday paytda broker bu yuridik shaxs hisoblanadi. Savol tug'ilishi mumkin, ya'ni brokerga nima foyda sizga 100 dollar berib turib. Endi qarang, siz brokerga 100 dollarni 500 ming so'm paytida qaytarib beryapsiz. U bo'lsa, ya'ni broker bo'lsa, ushbu 100 dollarni 500 ming paytida emas, balki 200 ming so'm paytida olgan bo'ladi. Va broker doimo foydada bo'ladi. Shuning uchun u sizni oldi-sotdi qilganingizdan u pul ishlaydi, ya'ni o'z komissiyasini oladi. Xuddi klik tizimini oladigan bo'lsak, ko'pincha klik tizimini misol qilib aytaman. Ya'ni klikni asosiy vazifasi sizni pullaringizni o'tkazib berish va u ham komissiya oladi o'tkazib berganligi uchun. Broker ham bu yerda sizga xizmat ko'rsatganligi uchun komissiya olib qoladigan yuridik shaxs hisoblanadi va broker sizga forex bozorida aynan juda ham ko'p odamlar ishlayotgan forex bozorida sizga bozorni ko'rsatib beradi va mahsulotning narxini ko'tarilishi yoki tushishiga bo'lgan shartnomani sotib olib, mana shunday tarzda ishlashingiz imkoni bo'ladi. Endi agarda butun darsimiz davomida qaysidir joylarni tushunmasangiz, albatta bizga yozing, bizga murojaat qiling va ushbu joylarni sizlarga albatta bog'lanib tushuntirib berishga harakat qilamiz. Chunki bu juda ham aniq so'zlar va aniq sonlar bilan ifodalangan kasb. Shuning uchun albatta bu jihatlarga e'tibor beramiz va savollaringizni albatta dars jarayonida yozib borishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Demak, xulosa qilib aytishimiz mumkin, forex bozori bu valyuta ayirboshlash bozori va forex bozorida davlatlar aro valyutalarni ayirboshlash jarayonlari amalga oshiriladi va biz forex bozorida mahsulotlarni o'sha narxlarni ko'tarish yoki tushishiga bo'lgan future shartnomasini sotib olib, u orqali foyda qilar ekanmiz. Lekin shuni esda tutishimiz lozim, biz bu bozorda hech qanaqa mahsulotni sotib olmaymiz. Unga bo'lgan, ya'ni narxini ko'tarish yoki tushishiga bo'lgan futures shartnomasini sotib olamiz faqat. Shuni hisobga olishimiz kerak. Ko'p odamlar biz bu yerdan tillarni sotib olsak bo'ladi, kumushni sotib olsak bo'ladi yoki qanaqadir qimmat bo'lgan metalni sotib olsak bo'ladi deyishadi. Yo'q, unday emas do'stlar. Siz forex bozorida aynan ma'lum bir mahsulotni narxini ko'tarish yoki tushishiga bo'lgan futures shartnomasini sotib olasiz faqat. Va agarda misol uchun siz narx ko'tarilishiga sotib olsangiz, narx ko'tarilganda foyda qilasiz, narx tushishiga, ya'ni sellga sotib olsangiz, narx pastga tushganda foyda qilasiz. Boyagi tizim bo'yicha masalaga ifodalab berdim. Agarda qayerdadir tushunmagan bo'lsangiz, videoni yana boshidan ko'rishingiz va tushunmagan joyingizni albatta yozib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Demak, keyingi bozorimiz bu kriptovalyutalar bozori deyiladi. Kriptovalyutalar bozori bu o'zi qanaqa bozor? Kriptovalyuta bu shunchaki raqamli pul. Birinchi kriptovalyuta 2008-yil ishlab chiqarilgan Bitcoin kriptovalyutasi bo'ladi va 2009-yil muomalaga kiritilgan. Birinchi narxi 1 sentni tashkil etardi. Eng maksimum narxi 69 ming dollarga chiqqan va hozirgi narxi o'rtacha 15 ming 20 ming dollar atrofida yuribdi. Biz kriptovalyuta bo'limiga ham chuqurroq kiramiz. Demak, kriptovalyutani biz qanday pulga asoslanib olsak bo'ladi? Ko'plar kriptovalyutani tagini ko'rib bo'lmaydi, kriptovalyutani orqasida kimligi, kim borligini ko'rib bo'lmaydi deyishadi. Yo'q, unday emas do'stlar. Biz kriptovalyutani ichiga kirib, qanaqa loyihalar amalga oshiriladi, nimalardan tashkil topgan o'zi, qanday qilib uni maqsadini ko'rsak bo'ladi, qanday qilib uni tekshirsak bo'ladi, hammasini biz kursimiz davomida ko'rib chiqamiz. Va hozirda bilishimiz kerak bo'lgan narsa, bu kriptovalyuta shunchaki raqamli pul. Oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, misol uchun pullarning ikki xil ko'rinishi bor asosiy. Bu naqd turdagi ko'rinishi va ikkinchisi raqamli ko'rinishi, ya'ni plastikdagi pul ko'rinishi. Dunyoda aksariyat pullarni mana shu raqamli puldagi ko'rinish tashkil qiladi va kriptovalyutalar ham shunchaki raqam, faqatgina uning nazorat qiluvchi organi yo'q. Ya'ni oddiy pullarni kim nazorat qiladi? Ya'ni bank nazorat qiladi. A kriptovalyutalarni bo'lsa, aynan nazorat qiluvchi organ yo'q, u blockchain tizimi asosida faoliyat olib boradi va keyingi darsimizda albatta blockchain nimaligiga ham urg'u berib o'taman.
Значит, demak, biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa, kriptovalyuta shunchaki raqamli pul ekan, biz kriptovalyutalardan ham oldi-sotdi qilib foyda qilishimiz mumkin va undan tashqari juda ham ko'p instrumentlar bor, bu yo'nalishda foyda qilishimiz mumkin bo'lgan va hammasi bilan ketma-ketlikda tanish chiqishga harakat qilamiz. Va kriptovalyutalarni oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, biz kriptovalyutalarda ma'lum bir loyihani o'rganamiz, ya'ni har birta kriptovalyutaning maqsadi bo'ladi, bu maqsad yoki to'g'ri yo'lda ishlatiladigan yoki qanaqadir firibgarlik yo'lda ishlatiladigan ham maqsadlar bo'ladi. Birinchi bo'lib uni maqsadlarini aniqlab olamiz, uni yaxshilab tekshiramiz, ko'ramiz va shundan so'nggina uni arzon paytda sotib olib, narxlar keskin ko'tarilgandan so'ng uni sotib yuborib foyda qilishimiz mumkin. Va shu orqali biz birjaga kiramiz. Endi Forex bozorida biz broker orqali birjani ko'rishimiz mumkin edi. Chunki Forex bozoriga kirish uchun o'zi kamida 50 ming dollar pul kerak dedi. Kriptovalyutalarda qanaqa bo'ladi deydigan bo'lsak, kriptovalyutalarda biz to'g'ridan-to'g'ri birjaga do'stib ola olamiz. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri birja bilan ishlaymiz. Va shuni hisobga olib, biz kriptovalyutalarni to'g'ridan-to'g'ri birjadan sotib olib, narx ko'tarilgandan so'ng albatta uni sotib yuborib, foyda qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Endi keyingisi bu fond bozori. Fond bozorida qanday ishlanadi va qanday fond bozorida faoliyat yuritiladi? Fond bozori bu aksiya bozori deyiladi. Bu yerda biz qimmatbaho qog'ozlar bilan ishlaymiz, ya'ni aksiyalar, obligatsiyalar va shunga o'xshash instrumentlar. Endi fond bozorini oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, bu qanaqa bo'ladi? Tasavvur qiling, sizda 100 million so'mlik biznesingiz bor. Bu xoh marojniy biznesi bo'lsin, xoh istalgan biznes turini olaylik va uni hozir abarotida 100 million so'm bor va sizga rivojlanishingiz uchun yana qo'shimcha pul kerak. Ya'ni qo'shimcha yana o'rtacha 100 million so'm pul kerak. Endi siz to'rtta do'stingizga taklif qildingiz, kelinglar, menga investitsiya qilinglar 25 million so'mdan va 25 million so'mdan investitsiya qilgan pulingiz hammasini umumiy qo'shganimizda 100 million so'm bo'ladi va men o'zim abarotimga qo'shaman. Agarda bizni kompaniyamiz, ya'ni bizni ishlab chiqarish, marojni ishlab chiqaramizmi, boshqa narsa ishlab chiqaramizmi, o'sha bizni biznesimiz rivojlansa, o'rtadagi foydani bo'lib berishga harakat qilaman, barchamiz taqsimlaymiz. Va mana shu tarzda agarda sizni do'stlaringiz investitsiya qilishsa, bu qanaqa bo'ladi? Men sizlarga oddiyroq qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Tasavvur qiling, mana bitta biznesingiz bor, uni abarotida 100 million so'm bor. Endi siz murojaat qildingiz 4 ta do'stingizga. Ular ham sizga 25 million so'mdan berishdi. 25 million so'mdan berishgandan keyin sizda umumiy abarotdagi pulingiz 100 million so'm qo'shgan pulni 100 million so'm abarotingizdagi pulni oladigan bo'lsak, sizning pulingiz 200 million so'm bo'ldi. 200 million so'm bo'ldi va oradan 1 yil vaqt o'tdi. 1 yildan keyin sizni biznesingiz obrot ko'tarildi va 400 million so'mni tashkil qildi. 400 million so'm obrotimizda bo'ldi. Ya'ni 200 million bilan boshlagan edik, 400 million so'm 1 yildan keyin biz obrotga chiqdik. Endi 400 million so'm ichidan sizning do'stlaringiz ham, siz ham foyda qildingiz. Bu foydani hozir qanday taqsimlashimiz mumkin? Mana 400 million so'm foyda qilgan edik biz biznesdan. 100 million so'm sizniki edi. 100 million so'mni 4 ta do'stingiz qo'shishdi, ya'ni 25 million so'mdan qo'shishdi va 1 yildan keyin bir barobar sizning obrotingiz oshib 400 million so'm bo'ldi. Endi bu yerda sizni foydangiz bo'ladi 200 million so'm. Ya'ni o'zingizning 100 million so'm pulingiz obrotda bor edi va 100 million so'm yana siz qo'shimcha foyda qildingiz. Endi do'stlaringizni investitsiya qilgan pul, ya'ni 25 million puli aslida 50 million so'm bo'lishi kerak, lekin siz u yerdan ham foyda qilishing kerak, sababi siz tekinga ishlamaysiz-ku. Ko'rishimiz mumkin, endi ularga 50 million so'm bergan bo'lsak, har birta do'stimizdan biz 10 million so'mdan olib qolamiz o'zimizni qilgan ishlarimiz uchun, ya'ni ularni pulini obrot qilib berganimiz uchun. Yana 10 million so'mdan olib qoldik.
Mana bizda umumiy hisobda yana 40 million so'm qo'shildi. Do'stlaringiz esa demak 50 million so'm foydasidan siz bilan sizga bo'lishishdi. Yana 10 million so'mdan, ya'ni sizga qisqacha qilib aytganda dola berishdi va o'zlarida 40 million so'mdan foyda qoldi. 40 million so'mdan foyda qoldi. Va ko'rishimiz mumkin, ularning 25 million so'm puliga 15 million so'm qo'shilib 40 million so'm foyda bo'ldi. 10 million so'mdan o'z foydalaridan sizga ulashishdi, ya'ni berishdi. Sizda endi 240 million so'm bor. Ular ham 15 milliondan foyda qilishdi. Ya'ni va ular sizni kompaniyangizdagi aksionerga aylanishdi. Ya'ni ular o'sha obrotdan ma'lum bir ulush egasiga aylanishdi. Va aynan mana shunday tarzda biz aksiyalarni ham sotib olamiz. Ya'ni bular sizni kompaniyangizda aksioner bo'lganligi kabi siz ham boshqa kompaniyalarning aksiyalarini sotib olish, ya'ni ulushlarni sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Faqatgina ularni ham mana shunday turdagi narxlari bor. Men 25 million so'm sizga tushunarli bo'lishini aytdim. Lekin siz agarda 25 million so'mdan bitta do'stingizdan ola olmasangiz, 25 ta do'stingizdan ham 1 million so'mdan olsangiz ham ular ham aksionerga aylanish imkoniyatiga ega bo'lishardi. Faqatgina u yerda ko'proq mehnat kerak bo'lardi. Endi katta-katta kompaniyalar ham rivojlanishi uchun, ma'lum bir loyihalarni amalga oshirish uchun ularga pul kerak bo'ladi va ular sizga mana shunday aksiyalarni taklif etishadi, ya'ni ularga siz sherik bo'lishingiz mumkin. Faqatgina sherik bo'lish jarayonida o'zini filtrlari bor, ya'ni biz sizlar bilan aksiyalarga o'tgan jarayonimizda shariy filtrdan birinchi o'tkazamiz, ya'ni ushbu aksiyani joiz yoki nojoizligi bo'yicha AAOIF degan islom buxgalteriya audit tashkiloti bor, ularni talablari bo'yicha biz shariy filtrdan o'tkazib va so'ng ushbu kompaniyani aksiyasini sotib olish imkoniyatiga ega bo'lamiz va aksiya bozoriga kirishimiz uchun ham bizga broker kerak bo'ladi va mana shu broker orqali biz jahon bozoriga chiqib u yerdan aksiyalarni sotib olish imkoniyatiga ega bo'lishimiz mumkin. Endi sizda savol tug'ilishi mumkin. Aksiyalarni broker orqali emas, balki to'g'ridan to'g'ri sotib olsak bo'lmaydimi deb. Bo'ladi do'stlar. Faqatgina biz bunday qiladigan bo'lsak, ushbu kompaniyaga borishimiz kerak. Bu birinchi. Ikkinchi, ular sizga shunchaki aksiyalarni berib yuborishmaydi. Ulardan katta miqdorda, ya'ni juda ham ko'p aksiyalarni olishingiz kerak va shundagina siz aksioner bo'lasiz. Broker orqali oladigan bo'lsak, broker shunchaki sizga barcha aksiyalarni oladi-da, broker sizga sotib beradi. Ya'ni broker sizga sotib olishingiz uchun yordam beradi va shuning uchun broker o'rtadagi komissiyasini ishlaydi va shu orqali siz aksionerga aylanasiz. Broker esa mana shu oldi sotdi jarayondagi komissiyani egasiga aylanadi. Ya'ni har bitta aksiya sotib olganingiz uchun broker komissiya oladi. Va shu tarzda jahon fond bozori ishlaydi. Biz jahon fond bozori orqali o'sha katta-katta kompaniyalarni Apple, Tesla, Amazon va shunga o'xshash juda ham ko'p kompaniyalarning aksiyalariga egalik qilishimiz mumkin va ularning narxi ko'tarilgandan so'ng, ya'ni qisqacha qilib aytganda, obrot ko'tarilgandan so'ng biz albatta foyda qilishimiz mumkin bo'ladi. Endi keyingisi bu tovar xomashyo birjasi, bu O'zbekiston tovar xomashyo birjasi. Mana bu yerda ko'rib turibmiz va shu bilan birgalikda O'zbekiston tovar xomashyo birjasida faoliyat yuritishimiz uchun bizga firma ochishimiz kerak bo'ladi va ushbu firma ochib biz qanaqadir davlat yoki korporativ tashkilotlarga mahsulotlarni yetkazib berib, auksionlarda qatnashib, so'ngra foyda olishimiz mumkin bo'ladi. Biz hali O'zbekiston tovar xomashyo birjasi bo'yicha ham alohida darsimiz bor. Bu bo'yicha ham ma'lumotlar berib ketaman. O'zim ham aynan mana shu trading sohasiga kirish jarayonlarimda O'zbekiston tovar xomashyo birjasidan boshlaganman va so'ngra jahon birjasiga o'tganman. O'zbekiston tovar xomashyo birjasi ham juda ham qiziqarli, chunki siz u yerda aynan haqiqiy mahsulotlar bilan ishlaysiz. Misol uchun biz Forex bozorida, kriptovalyuta bozorida, aksiya bozorida biz ko'proq raqamli mahsulotlar bilan ishlasak, O'zbekiston tovar xomashyo birjasida biz haqiqiy mahsulotlar ishlashimizga to'g'ri keladi. Chunki qaysidir hokimiyatgami, maktabgami, shifoxonagami qanaqadir mahsulot kerak bo'lib qolsa, misol uchun mebelmi, siz uni auksionda qatnashib, ushbu mahsulotni yutib olib, ya'ni shartnomasini yutib olib, ushbu mebelni o'sha tashkilotga olib borib, so'ngra bu orqali daromad qilishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda tayyor mijoz bo'ladi, faqatgina auksionlarda qatnashib, so'ngra ushbu mahsulotni o'sha tashkilotga yetkazib berib va yetkazib berganingiz uchun siz bu yerdan daromad qila olasiz. Endi
Biz o'z umuman analiz qilayotganimizda, ya'ni kriptovalyuta bozorida, aksiya bozorida va forex bozorida analiz qilayotganimizda qanday analiz turlarini ishlatamiz? Bizni ishlatadiganimiz birinchisi texnik analiz, ikkinchisi bu fundamental analiz. Texnik analiz bu nima degani? Agarda barchilar tradingga qiziqqan bo'lsangizlar, u yerda mana bunday turdagi grafiklarni ko'rishingiz mumkin. Hozir mana doskada ham yoritib berishga harakat qilaman. Mana bunday turdagi grafiklarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni narxlar tushgan, chiqqan paytlardagi grafiklar. Bu har bitta grafik qandaydir ma'noga ega. Ya'ni biz ushbu grafik orqali bozorga tashxis qo'yishimiz mumkin. Oddiy qilib tushuntirganda qanaqa bo'ladi? Misol uchun barchamiz yuragimizni kardiogramma qildirgan bo'lishimiz kerak. Ya'ni EKG'ga, yurak apparatiga tushirganmiz. U yerda bizga qog'oz chiqarib berishadi, qandaydir ritmlarimizni, ya'ni ko'tarilgan yoki tushgan ritmlarimizni va ushbu tashxisni bizga shifokor qo'yadi. Shifokor ushbu varoqqa qaraydi, narxlar tushganini, ko'tarilganini biz bu yerda ko'rsak, u yerda sizni ritmingizni ko'rib, sizni kasalingiz borligini yoki uni qanday qilib davolash kerak mumkin bo'lishini sizga tashxislar orqali aytib beradi. Biz esa bu yerda, ya'ni grafik analizda, texnik analizimizda biz bu yerda grafiklarga qarab analiz qilamiz va ushbu grafiklar orqali biz bozorga tashxis qo'yamiz. Har bitta grafik qanandaydir ma'noga ega va hammasini biz ichiga kirib o'rganishga harakat qilamiz. Keyingisi bu fundamental analiz deyiladi. Fundamental analiz bu nima? Fundamental analiz bu biron bir mahsulotni ma'lumotlariga asoslanib analiz qilish, ya'ni misol uchun mana shu marker, u qayerda ishlab chiqarilgan, hozirgi holati, ishlab chiqargan kompaniyani qarzlari, u haqidagi ma'lumotlari, kelajakdagi rejalari, ya'ni mana shu mahsulotlarga bo'lgan ma'lumotlarni analiz qilib, so'ngra biz ushbu mahsulotni narxini ko'tarilish yoki tushishini bilishimiz mumkin. Agarda misol uchun tasavvur qilaylik, mana shu marker ishlab chiqargan kompaniya kelajakda qandaydir rejani amalga oshirmoqchi va uning uchun obroti bor va biz bu xabarni eshitib qoldik va albatta biz ushbu marka ishlab chiqaruvchi kompaniyani aksiyasini sotib olsak, uni narxi ko'tarilganda, ya'ni ushbu loyihani amalga oshirganda, uni obroti ham oshadi va shu orqali biz daromad qilishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni xulosa qilib aytganda, texnik analiz bu grafiklarga qarab analiz qilish, fundamental analiz bo'lsa bu biron bir turdagi mahsulotni aynan ma'lumotlariga asoslanib analiz qilishimiz bo'ladi. Endi biz o'zi qanaqa platformalardan foydalanamiz? Mana bu yerda keltirib o'tganman. Birinchisi bu TradingView degan platforma. Albatta sizni mobil aloqa vositangiz bo'ladimi yoki kompyuteringiz bo'ladimi? Albatta kompyuter formatida bor. Hozircha bularni yuklab qo'ying. Keyingisi MetaTrader 5 platformasi. Bu bizni aynan aksiya bozoriga chiqishimiz uchun kerak bo'ladigan platforma va keyingisi bu Binance platformasi. Binance bu birja va kriptovalyuta birjasi hisoblanadi va aynan kriptovalyutani oldi-sotdi qilish jarayonlarida biz aynan Binance birjasi orqali foydalanib oldi-sotdi jarayonlarini amalga oshirishga ega bo'lamiz. Endi treyderlarni ham tradingni o'zini ham turlari bor. Misol uchun day trading, scalping va spot bozori bo'lishi mumkin. Bu o'zi nima degani? Bu ko'proq day trading yoki scalping ko'proq o'sha forex yo'nalishiga mansub terminlar hisoblanadi. Va misol uchun day tradingda ko'proq o'sha kun mobaynida ishlanadi. Ya'ni ma'lum bir vaqtda olib qo'yasiz mahsulotni, narx ko'tarilgandan keyin o'sha 5-6 soatdan keyin sotasiz. Scalpingda tez-tez olib sotasiz. Ya'ni o'rtacha 5 minut, 15 minut, 30 minut oralig'ida narxlar tushganda olamiz, ko'tarilganda sotamiz. Tushganda olamiz, ko'tarilganda sotamiz. Endi scalpingda ishlashingiz uchun siz doimiy ravishda kompyuter tagida o'tirishingiz kerak. Day tradingda ma'lum bir turdagi mahsulotni olib qo'ydingizmi, so'ngra uni ko'tarilish yoki tushishiga doimiy qarab turishingiz kerak baribir. Spot tizimida bo'lsa, spot tizimida biz ko'pincha uzoq muddatli savdoga kiramiz. Bir kun, ikki kunlik bo'lishi mumkin yoki bir oylik, bir yillik bo'lishi mumkin. Spot tizimida savdo qilishimiz uchun mahsulotni narxlari keskin tushganda olib qolamiz va ko'tarilgandan so'ng foydamizni bir necha bor oshirib yoki o'zimizni qo'ygan maqsadimizga yetgandan so'ng albatta spot bozorida narxlar ko'tarilgandan so'ng sotib yuborib foyda qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz va shu bilan birgalikda asosan aksiya bozorida ham kriptovalyuta bozorida ham spot yo'nalishi anchayin xavfsiz hisoblanadi boshqa yo'nalishlarga qaraganda va bu yo'nalishlarga ham sizlar bilan kirib chiqib darslarimiz davomida bo'lishga harakat qilamiz.
Do'stlar, birinchi darsimiz o'z yakuniga yetdi. Agarda savollar bo'lsa, albatta o'zingizga yozib qoldiring va bizga aloqaga chiqing. Tushunmagan joylaringizga batafsil ma'lumot berib, sizlarga tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Barchani ishlariga rivoj tilab qolamiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha.